بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkab kecha kanalining a'zolari, sizlar bilan ancha vaqtdan beri to'xtab qolgan arabcha gaplashamiz darslarini olib boramiz. Bilasiz, ushbu mavzu darslar bayna al arabiyatu bayna yadayk nomli kitobning birinchi A qismidan foydalanilgan tarzda olib borilmoqda. Biz ushbu darsimiz davomida ham so'zlarning tarjimasiga va zarur o'rinda grammatikasiga e'tibor qaratamiz. Mufassal to'xtalmaymiz, sababi hali o'zimizda grammatik jihatdan mufassal bayon qilishlik qobiliyati mavjud emas. Qayerdadir qandaydir bir xatoliklarga yo'l qo'yib ketishimiz mumkin. Lekin sizga aytishim mumkin, ushbu kitobning zo'r tarzda olib borilgan grammatik tahlili qismi bor. Bu yo ingliz yo arab tilini o'zida bo'lishi kerak. YouTube'dan qidirsangiz video darslari albatta chiqadi. Biz bu yerda shunchaki o'zbekcha izoh kiritib ketamiz xolos. Bu galgi mavzu ham yegulik va ichimlik mavzusi, ya'ni at-ta'amu va sharob mavzusiga doir ikkinchi bir dialog, adashmasam. Shuni birgalikda o'rganamiz. Bu yerda belgilash imkoni yo'q ekan. Unday bo'lsa qaraymiz. Kursor, ya'ni sichqoncha qayerga tegsa, o'sha yerga e'tiborimiz qarataylik. Az-zawju, ya'ni er, turmush o'rtoq. Az-zawjatu, ayol kishi, xotin degan. Er va xotin suhbati ekan demak. Assalomu alaykum va alaykumus salom. Buni tarjima qilishlikka hojat yo'q. Buni kundalik nutqimizda hamma vaqtda ishlatamiz albatta. Ya'ni tarjimasi men sizga salomatlik tilayman va men ham sizga salomatlik tilayman degani. Salom so'ziga kelsak, bu salom so'zini ta'rifinda ancha fikrlar, soatlab gapirishlik mumkin. Keyingi qism أنا جوعان جدا أنا جوعان جدا أنا من جوعان قرن أوش يعني جدا جدا Bu yerda ana gapning egasi, جوعان gapning kesimi, gapning egasi hamma vaqt aniq holatda bo'lishi kerak. Olmoshlar bilasiz, ya'ni domirlar hamma vaqt ma'rifa aniq holatda bo'ladi. Gapning kesimiga kelsak, buni arab tilida xabar deyiladi. Arab tilida kesim xabar hamma vaqt noaniq holatda bo'lishi kerak. Bu yerda jiddan esa uning qay holatdaligini bildirmoqda. Men juda och qoldim. الغداء على المائدة الغداء على المائدة الغداء عدش مسام تشلك الغداء تشلك إذا يعني تشلك يعني ليش كان مرسم أولنا أزر سليمان يهددن چقدر حاضر مينم چه تشلك إذا tushlik dasturxonda. Bu yerda g'oda gapning egasi, alal ma'idati esa birgalikda ot kesim vazifasi kelmoqda. Bu yerda ma'idatida nega i bo'ldi desa, ala harf so'z turkumi, harf so'z turkumidan keyin keladigan so'z kasra olib majrur holatda bo'lishi kerak. Buni e'rob qoidalarini o'qisangiz negaligini albatta tushunib olasiz. Ma hada. Ma nima? Hada bu. Ma hada bu nima? Samakun va lahmun va dajajun va aruzun va sala va salatun va fakihatun. هذا كثير جدا سمك بلق ولحم وجوشت
ودجاجٌ وطوق وأرزٌ وقروش وسلطةٌ وسلات وفاكهةٌ وميوة هذا بو كثيرٌ كوب جداً جدا بو جدا كوب لا تأكل لا تأكل اجلس La bu yerda o'zidan keyin keladigan fe'lni sukunlashtirib, ya'ni majzum holatga solib keladi va gapning mazmunini inkorga o'girib beradi. Ya'ni buyruq gapning inkorini hosil qiladi. La o'zbek tilidagi inkor yuklamasi ma'ga teng keladi. Ta'kul o'zasi ta'kulu edi, lekin la borligi uchun oxiridagi ta'kuluni dommasi sukunga almashtirilib, ya'ni majzum holatda kelmoqda. La ta'kul bo'lsa yema degani. Bu yerda endi zavjat o'z zavjunga qarab yema demaydi, yemang deb sizlab aytsa, o'zbek tiliga sizlab aytib tarjima qilamiz. Yemang. Yemang, ijlis. O'tiring. Bu yerda buyruq kelmoqda. Buni nega ijlis, bu nega la ta'kul bo'lyapti degan savol tug'ilishi mumkin. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ushbu kanalda sarf faniga doir darsliklar ham tashlanib boshlangan. Garchi to'liq ma'lumot bera olmasak-da, har qalay qo'ldan kelgancha berishlikka harakat qilamiz. Ustoz bergan, ya'ni ustozlarimiz tomonidan o'rgatilgan bilimlar asosida olib borilmoqda barcha-barchasi. Ularning bilimiz harf bo'yicha ancha yaxshi, har qalay madrasada o'qib kelishgan. Biz ham shogird o'laroq ushbu bilimni yoyishlikka xizmat qilmoqdamiz. Buni sarf fanida to'liq batafsil tushuntirib o'taman. Nega bunday bo'layotganini faqat yodlab qoling. Ijlis o'tiring degani, ya'ni erkak kishiga nisbatan. Agar ayol kishi bo'lsa ijlisi bo'lib, sindan keyin yoy kelish kerak. Ijlisi bo'la ayol kishiga o'tiring degani. Davom etamiz. Limada? Limada? Nima uchun? Ana jav'anun. Men och qoldim. Ladayna duyufun. Ladayna duyufun. Ladayna lada degani o'zi insonga nisbatan bor bo'lmoq ma'nosida ishlatiladi. Ladayna degani bizda bor degani. Agar men ladayya desam, menda bor bo'ladi. Ladayka desam, senda bor bo'ladi. Ladayki bo'lsa, senda bor bo'ladi ayol kishiga nisbatan, ladayka erkak kishiga nisbatan. Endi bu yerda ladayna bo'ldi, bizda bor. Ya'ni bizda nima bor? Duyuf, mehmon. Duyufun, mehmon. Ladayna duyufun man. Ladayna duyufun, bizda mehmon bor. Kim? Man. Validi va validati va axi. Validi dadam, validati onam va axi va akam. Ayna duyufu? Mehmonlar qayerda? Yo uzrki, yo yanglish ketdi. Duyuf mehmonlar degani. Ayna duyufu? Mehmonlar qayerda? Fi ghurfatil julusi. Fi ghurfatil julusi. Ghurfatul julus asli. Ghurfatul julusi, ya'ni bu mehmonxona. Bu yerda fi borligi uchun ghurfatu degan qism ghurfatiga o'zgardi. Fi ghurfatil julusi, ya'ni mehmonxonada. Mehmonlar qayerda? Mehmonlar mehmonxonada. Endi boshidan to'xtamasdan birgalikda o'qiymiz va birgalikda to'xtamasdan tarjimasini aytib ketamiz. السلام عليكم وعليكم السلام أنا جوعان جدا الغداء على المائدة ما هذا سمك ولحم ودجاج وأرز وسلطة وفاكهة هذا كثير جدا لا تأكل لا تأكل اجلس لماذا أنا جوعان لدينا ضيوف لدينا ضيوف من والدي ووالدتي وأخي أين الضيوف في غرفة الجلوس السلام عليكم وعليكم السلام
Men juda ham och qoldim. Tushlik dasturxonda. Nima bor? Bu nima? Baliq, go'sht, tovuq go'shti, guruch, salat va meva. Bu juda ko'p. Yemang. Yemang. O'tiring. Nima uchun? Men och qoldim. Bizda mehmonlar bor. Bizda mehmonlar bor. Kim? Dadam, oyim va akam. Mehmonlar qayerda? Mehmonxonada. Shunday qilib, mubohasa o'z nihoyasiga yetdi. Endi biz yangi so'zlarga e'tibor qaratamiz. Boyofun mehmonlar, jav'anun qorni och. Bu asosan muzakkar uchun, ya'ni erkak jinsi uchun ishlatiladi. Jav'anun. Ayollar ham aytish, yo'q, ayollar uchun boshqacha shaklda keladi. Buni nahv darslarida ko'rib o'tamiz. Ma'idatun dasturxon, salatotun salat, yajlisu u o'tiryapti yoki u o'tiribdi. Ajlisu men o'tiribman yoki men o'tiryapman. Tajlisu bo'lsa sen o'tiribsan yoki sen o'tiribsan tarzida ishlatish mumkin. Buni har farida birgalikda ko'rib o'tamiz. Zavjatun xotin, zavjun er. Dajajun tovuq, lahmun go'sht. Endi yo'q, pa yo'q. Quyida keladigan savollar sizga uyga vazifa sifatida beriladi. Dialogni ko'rdik, birga tarjima qildik, ma'nosi bilan tanishdik. Endi ushbu savollarga mustaqil ravishda javob berishingiz kerak. Bu sizdagi arab tilidagi muhadasani, ya'ni speaking qobiliyatingizni oshirishga ko'mak beradi. Manil jav'anu. Tarjimasini aytmayman bu safar. Ayyu vajbatin alal ma'idati. Ma ta'amul ghada'i. Manit tuyufu. Ayna hum. Ayna hadhal hiwaru. Mada ta'kulu fil ghada'i. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video dars manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va sizga video dars chini bilan manzur kelgan bo'lsa, arab tilini o'rganayotgan do'stlaringizga ham ushbu video darsliklarini taklif qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.